kimdir qanaqa biznes qilay ekan deb izlab yurgan bo'lsa, bir savobli biznes taklif qilmoqchiman. Mana shu biznesni kimdir yo'lga qo'ysa O'zbekistonda juda ko'pchilikka, kelajak avlodga juda bir manfaatli bo'ladi, foydali bo'ladi. Bu nimas? Deylik, o'sha bir multfilm ishlab chiqarishga pul tikadi. Unda dramaturglar ishlaydi, animatorlar ishlaydi, yaxshi multfilm, milliy multfilmlar yaratiladi va o'sha chet eldagi multfilmlarga o'zbekistonliklarning ehtiyoji kamayadi. Hozir ko'rsangiz, yoshlarni tanqid qilish kerak emas. Mayli, u sho'xliklari bir o'ziga xosdir, lekin o'sha multfilmlarga ko'rib, Yaponiyaning multfilmlarini va Amerikaning multfilmlarini yoki Xitoy multfilmlarini ko'rib, o'shalarga ergashadigan, o'shalarga taqlid qiladigan kiyinishlar kiyib olmagan va leksikasida ham, so'zlarida ham shu so'kinish so'zlar, bir narsa qo'polliklar, bir narsa. Biz o'zimizni, o'zligimizni targ'ib qilish uchun mana shu biznesni yo'lga qo'yishimiz kerak. Chiroyli multfilm yoki kinolar ishlab chiqarib, madaniyatimizni himoya qilishimiz kerak. Biz madaniyat xodimlari bo'lsak, agar bir ijodkorlar vakili bo'lsak, biz chet eldan kelayotgan yot ma'naviyatga, yot san'atga qarshi turishimiz kerak askardek. Deylik, biznesmenlarimiz bo'lsa yoki boshqa shifokorlarimiz bo'lsa, chet eldan kirib kelayotgan yot g'oyalarga o'zining yo'nalishida himoyaga tayyorlanadi. Biz xuddi vatan askarlarimiz mana shu madaniyat, ayniqsa madaniyat sohasidagi tajovuzlarga ehtiyotkorlar bo'laylik. O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Assalomu alaykum O'zbekiston.